Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan AT Game kanali. Bugungi videoda biz sizlar bilan do'stlar labirintda o'tamiz. Mana shu gap Bakirov Gaming bilan. Xo'sh, biza masalan videoni boshladik. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Enter Gaming kanalidamiz. Men Bakirov Gamingman. Qo'lingda nima, mana nima derdi? Mana buni ushlab olding. Mana hech ushlaganman. Mana qo'lingda turibdi, mana bu. Tosh turibdi endi. Nima? Nimadandir olib oldingmi? Mana yo'q, qara. Bo'pti, ketdik, yur. Yur. Mana bu sunduklardan Night Vision'ni olamiz. Night Vision olamiz. Kulmasin, seryozni bo'lish kerak do'stlar. Bo'ldi. Xo'p, nimaga Night Vision olamiz? Bu nima derdi? Har holda labirint juda katta. Biz o'ta katta. Biz buni qurib bo'lguncha juda qiynaldik. Shuning uchun mehnat uchun like qo'yinglar akalar. Xo'sh, kech bo'lib ketsa albatta mana shu Night Vision'ni ichamiz. Bu yoqda yo'l yo'q, yuraver. Xo'p. Shuning uchun Night Vision'ni olaverdik. Oldimda yo'qmi? Videoni boshlovchisiman. Bor. Yuradigan odamman men. Bo'ldi, yuraver. Biz adashmasam shu yoqdan yurishimiz kerak bo'lsa bo'ldi. To'ppa-to'g'ri ketyapmiz akalar. Men shu yo'l esimda bor, ketgan. Men bir marta o'zim o'tib ko'rganman bu yo'ldan, shuning uchun aytyapman. Bu yo'llarni mana shu bola qurgan, mana shu. Yarmidan kamroq. Xullas, yo'q, xullas kerakki, mana shu yurayotgan yo'limizni mana shu bola qurgan, uzun qilib qurganda. Ha, mana shu uzun qilib. Men qurgan. Birinchi sotdimi, ikkinchi sotdimi? Bu yoqqa? Ha, bu yoqda yo'l yo'q ekan, yuraver, to'g'ri yuribsan. Xo'sh. Mana shu yerdan o'tsak bo'ldi, tuk-tuk etib urilib ketyapmiz hozir biz. Xo'sh. Mana shu yerdan boshlab bu yo'llar Enter aka qurgan, Enter. Yo'q, men qurganman bu yerda. Bu yo'llarni bilmadim kim qurgan. Har holda ikkovimiz qurganmiz shu joylarni. O'zim ham esimda yo'q, to'g'risi. Biz chiqib oldik bu yerdan. Mana shu yerda men qurgan, shu gumetda katta joy qo'yganman. Men tezroq qurish uchun katta joy qoldirib ketganman. Mana shu joylarni mana shu bola qurgan. Xo'p. Biz qayerdamiz? Orqamdan kelyapsan? Orqangdaman. Yaxshi. Adashmasam biza nimaga sakrayapman? Yo'lni ko'rishni xuddi yo'lni ko'radilar degandek. Hozir joylardan qaytib kelyapmiz. Menga belgi qo'yib ketyapman endi. Belgi qo'yib ketyapsanmi? Yaxshi unda. Bitta endi ikkita belgi qo'ydim. U boshida bitta qo'ydim, bitta qo'ydim. Ja, boshiga qo'yishing shart emas edi-yu, har holda. Hozir. Yur, men nimaga qarab tursan? Akalar biz pauza qilib turdik 5 minutga, ana narsa bo'lib qoldi. Shuning uchun mayli, sal qorong'iroqqa o'xshayapti menga. Yuraverchi. Ish qilib to'g'ri ketayotgan bo'lsak bo'ldi akalar. Ish qilib to'g'ri ketyapmiz biz. Bu yerga emas, endi birinchi marta kelishimiz, shuning uchun boyagi joyida bo'lgan bo'libman. Mayli. Mana shu yo'q. Enter orqasiga yuraveramiz. Mana shu mening orqamdan yurish kerak bu. Shu to'g'ri yo'lmi shu? Qayerdamiz biz? O'zim ham bilmayapman, boshim achib ketyapti. Bu qaysi yo'lligini bilaman, boya sen qurgan yo'llar bu. O'zimizga o'zimiz lo'qlandik. Kerochi. Xo'p. Biz qayerdamiz? Savol. Xo'p. Savol degan bilasan. Qayerlarda yuribsan, ey? Kel bu yoqqa. Xo'p. Sakrayotganim nimaga? Bittalab toshlar qo'yib. Mana men yerga qo'ydim. Mana shu yerga aylanib kelib qolibmiz. Aylanib qaytib kelib qolibmiz. O'shagalar mana shunaqalar kerak foydasi bor-da. Menimcha chiqdik, yo'q, chiqdik. Boshqa yo'l. So'nggi yo'l bo'lishi kerak shu, so'nggi joy. Albatta biz Chiqsak kerak, chiqishimiz kerak. Hop, bu Nitoga yerlar qayerlar? ketmayapmizmi? Mana shu Nitoga o'xshayapti-da menga ham. Hop, yuraverchi mana shu yoqqa. Ha, Nitoga qaytaver, qaytaver, qayt. Qayt, Nitoga ketyapmiz. Mana shu yoqqa yurchi. Ha, to'g'ri. Kecha yurchi. Xo'sh. Xo'p, finish akalar. Biza Voh, nihoyat tugatdik. Men juda ham qiyin bo'ladi deb o'yladim. A, Yo'q, o'zi qiyin bo'ldi bu. Lekin братlar, bu boshqa video oldik. Birinchisida umuman eplolmadik, chunki yarim soatdan oshib ketdi. Keyin uni yo'q qilib yubordik va boshqa video oldik. Xo'p, mana Enter Gaming, xullas, kanalga obuna bo'ling, like bosing. O'zi ham biz qiyin bo'ladi deb o'ylagandik, sababi ancha katta bu joy. Hozir ko'rsatamiz akalar. Va albatta hozirda. Xo'sh, mana akalar, mana bu joyni qaranglar sizlar. Ha, katta. Juda ham katta bu joy. Mana Bu shu joyda yerda hissam qo'shgan, mana ham katta hissam bor. Ha, mana shu joylarda mana shu bir kishi qurgan, nima? Короче, mana shu bola qurgan. Qaranglar, nima bayan. Qaranglar, братlar. Bu yerlarni yarim ozgina joylarni men bu qurgan, men aytdim, men qurganman, qaranglar. Bu yerda, mo tomon. Mo tekis ketyapti, nima qayerga borgan? Enter, enter. Ha, ketyapman. Ketyapman. Mo tekis joylarni men qurganman. Va mana bu joyda men Ha, qurganman u lekin. Labirint mana bu kerakda. Ha. Ha. Ha, mana bu joyga kimdir kirsamda aylanib aylanib kirib turib qaytib chiqib ketadi ekan. Xullas, mana shu labirintdan o'tdik. Bu juda oson bo'ldi demayman, sababi Chunki bu bitta video emas, oldin ham video olmoqchi bo'ldik. U cho'zilib ketganligi uchun yangi video oldik akalar. Xullas, bu videoda osonroq bo'ldi, sababi biz ancha o'rganib ozmoz o'rganib qolganimiz uchun o'tdik bu videoda. Xo'sh, like bosing, kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosing.